biza bir qancha to'rtburchaklarni ko'rib chiqdik bundan oldin bizlar paralleogramni ko'rdik keyin rompni ko'rdik to'g'rimi kvadratni ko'rdik tor to'rtburchakni ko'rdik mana endi biza bugun oxirgi to'rtburchagimizni ko'rib chiqamiz buni oti trapetsiya agar ikkita tomoni parallel va qolgan ikki tomonlari parallel bo'lmaydigan to'rtburchak berilgan bo'lsa bu trapetsiya deb ataladi va u taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'lishi mumkin ko'rib turganimizdek bizada to'rtburchak berilgan va uni ikkita taraflari parallel mana tepadagi va pastdagi taraflari agar bir biriga parallel hamda qolgan ikkita taraflari parallel bo'lmaydigan bo'lsa unda bizada trapetsiya berilgan bo'ladi trapetsiyani mana mana shu ikkita parallel tomonlarini biza asoslari deb ataymiz hamda parallel bo'lmagan tomonlarini mana ko'rib turganimizdek hovo chizilgan ikkita to'g'ri chiziq o'zaro parallel hamda parallel bo'lmagan taraflarini mana ko'rib turganimizdek mana bu ikkita agar to'g'ri chiziqi davom ettiradigan bo'lsak ular kesishadi to'g'rimi ma mana shu parallel bo'lmagan tomonlarni biza yon tomonlar deb ataymiz bundan tashqari trapetsiyani balandligi bor balandligi bu asoslari orasidagi masofa ya'ni mana ma shu asosidan istagan nuqta oladigan bo'lsak va mana mana shu nuqtadan keyingi asosiga agar masofa o'tkazadigan bo'lsak ya'ni perpendikulyar to'g'ri chiziq o'tkazadigan bo'lsak unda bizada mana mana shu trapetsiyamizni balandligi hosil bo'lgan bo'ladi ko'pincha yana trapetsiyani balandligini deyotganimizda biz mana mana shu asosdagi uchidan qarama qarshi asosga balandlik o'tkazamiz balandliklarni uzunliklari har doim bir xil bo'ladi shunari demak mana mana bu balandligimiz shu balandligimizga teng bo'ladi agar yon tomonlari teng bo'ladigan bo'lsa u holda ushbu trapetsiyamiz teng yonli trapetsiya deb ataladi bunga misol mana ma bu ellik yettinchi rasmda berilgan hamda a b sga parallel bo'lmasa lekin ularni uzunliklari bir xil bo'ladigan bo'lsa masalan bu uch santimetr bo'lsa bu ham uch santimetr bo'ladigan bo'lsa unda bizada teng yonli trapetsiya berilgan bo'ladi xuddi tengyonli uchburchakdek to'g'rimi teng yonli uch burchagimizda ham xuddi shunaqa bitta asosi bor va demak uni ikkita teng yonlari bor mana bunaqa shaklimiz teng yonli uchburchak deyiladi agar uchburchagimiz to'rtburchak bo'ladigan bo'la hamda u agar trapetsiya bo'ladigan bo'lsa ya'ni ikkita tomonlari parallel bo'ladigan bo'lsa hamda yon tomonlari bir biriga teng bo'ladigan bo'lsa unda bizada teng yonli trapetsiya berilgan bo'ladi agar burchaklardan biri to'g'ri bo'ladigan bo'lsa u holda to'g'ri burchakli trapetsiya berilgan bo'ladi keyingi rasmga qaraymiz n ko'rib tuganimizde agar hech bo'lmasa bitta burchak to'qson gradus bo'ladigan bo'lsa mana a burchagimiz to'qson gradus ekan xuddi boyagidek xuddi to'g'ri burchakli uchburchaka o'xshagan to'g'rimi agar burchaklarimizdan bittasi to'qson gradus bo'ladigan bo'lsa bizada to'g'ri burchakli uchburchak berilgan bo'ladi xuddi shunaqa to'g'ri burchakda ham agar trapetsiya berilgan bo'lsa hamda bitta taraf to'qson gradus bo'ladigan bo'lsa bu demak to'g'ri burchakli trapetsiya deb ataladi mana endi teorema bor agar to'g'rtburchakning bir tomoniga yopishgan ikki burchagining yig'indisi bir yuz sakson gradus hamda unga qo'shni tomonlarga yopishgan ikki burchagining yig'indisi bir yuz saksondan farqli bo'ladigan bo'lsa bunday to'rtburchak trapetsiya deyiladi agar masalan bizada mana to'rtburchak berilgan bo'lsa hozir harflab chiqadigan bo'lsak deylik a b s da masalan bitta tomonni oladigan bo'lsak deylik masalan AB ni oladigan bo'lsak unga yopishgan ikki burchaklari mana mana shu AB ga yopishgan ikkita burchagi burchak a hamda burchak b larni yig'indisi 180 bo'ladigan bo'lsa hamda unga qo'shni bo'lgan tomon masalan yoki b sni olishimiz mumkin yoki a dan olishimiz mumkin kelinglar a dni olamiz mana mana shu a d ga yopishgan ikkita burchaklarni yig'indisi agar 180 bo'lmaydigan bo'lsa unda bizda trapetsiya berilgan bo'ladi tushunarlia demak bu bir yuz sakson gradusga teng emas agar bir yuz sakson gradusga teng bo'ladigan bo'lsa unda nima hosil bo'ladi unda bizada parallelogram hosil bo'ladi to'g'rimi biza aytgandek istagan tomoniga yopishgan ikkita burchaklarni yig'indisi bir yuz sakson gradus bo'ladi degandik to'g'rimi demak parallelogramimiz taxminan mana quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi masalan ana buni agar ye harfi bilan atadigan bo'lsak demak mana mana bu shaklimiz b s d shaklimiz parallelogram bo'ladi to'g'rimi istagan tomondan agar ikkita burchakni olib qo'shadigan bo'lsak unda ular yig'indisi bir yuz sakson gradus bo'ladi faqat bitta tomoniga yopishgan burchaklar bir yuz sakson hamda unga qo'shni bo'lgan tomonlar yig'indisi bir yuz sakson bo'lmayigan bo'lsa unda bizda trapetsiya hosil bo'lgan bo'ladi mana buni isbotlashimizni nima qilamiz mana ma bu ikkita parallel taraflarni qaraymiz ikkita parallel to'g'ri chiziqlarni chiziqlarda o'tqazamizda keyin biza bilamiz mana mana shu ikkita parallel to'g'ri chiziqni agar biza uchinchi to'g'ri chiziq bilan kesadigan bo'lsak bizada ichki bir tomon ooburchaklar hosil bo'ladi bularni yig'indisi a ga b ni qo'shadigan bo'lsak bir yuz sakson hosil bo'ladi to'g'rimi agar masalan ikkita parallel bo'lmagan hozir tomonani olib qaraydigan bo'lsak hamda ularni biz uchinchi to'g'ri chiziq bilan kesadigan bo'lsak unda ichki bir tomonli burchaklarni yig'indisi bir yuz saksonga teng bo'lmaydi to'g'rimi demak unda mana ko'rinib turibdiki bizda trapetsiya mavjud bo'lgan bo'ladi agar trapetsiyaning bir burchagi to'qson gradus bo'ladigan bo'lsa uning yana bitta to'qson gradusli burchagi mavjud biza hozirgina aytdik demak istagan tomonni yig'indisi bir yuz sakson gradus bo'lishi kerak unga qo'shni bo'lgan tomonni yig'indisi bir yuz sakson bo'lmasligi kerak bitta tomon oladigan bo'lsakda mana mana shu tomonga agar 90 gradusli burchak yopishgan bo'lsa biz aytyapmizki mana mana shu bitta tomoniga yopishgan ikkita burchaklarn yig'indisi bir yuz sakson gradus bo'lishi kerak deyapmiz to'g'rimi demak agar mana mana shu tomonga yopishgan hozir ikkinchi burchakni olib qarayigan bo'lsak demak ikkinchi burchaga ham mana mana shu tomon ikkinchi burchagia ham to'qson gradusdan iborat bo'ladi demak ushbu trapetsiyamiz taxminan quyidag ko'rinishga ega bo'ladi tushunarlika demak eslab qolamiz to'g'ri burchakli trapetsiyaning ikkita to'qson gradusli burchaklari mavjud demak kelib chiqadiki to'g'ri burchakli trapetsiyaning bitta yon tomoni ikkala asosga perpendikulyar bo'ladi va uning balandligi bo'lib hisoblanadi mana oldingi rasmga qaraydigan bo'lsak mana bizada de... to'g'ri burchakli trapetsiya berilgan to'g'rimi mana mana shu bitta tomoni demak mana mana shu ikkita asosga perpendikulyar bo'lar ekan ya'ni ko'rib turganingizdek ikkala asos bilan to'qson gradusli burchak hosil qiladi va mana shu a b yon tomoni uning yana balandligi ham bo'lib hisoblanadi tushunarlik demak a b kesmasi ya'ni yon tomoni uning balandligi tushunarliekan mana endi hozir mavzuga doir bo'lgan animatsiyani ko'ramiz mana ko'rib turganimizdek bizada trapetsiya berilgan biz aytyapmizki ikkita tomonlar parallel va ular asos bo'lib hisoblanadi to'g'rimi demak a b sdga parallel va biza nima dedik yana bundan tashqari biz aytdikki demak trapetsiyamizni bitta tomonini agar ikkita burchaklari yig'indisi bir yuz sakson bo'ladigan bo'lsa ya'ni masalan b d tomonni olib qaraydigan bo'lsak unga yopishgan ikkita burchaklarni yig'indisi bir yuz sakson bo'ladigan bo'lsa unda unga qo'shni bo'lgan tomonni ikki burchaklarni yig'indisi bir yuz saksonga teng bo'lmaydi agar mana mana shu ikkala burchaklarni ham yig'indisini bir yuz sakson qilmoqchi bo'lsak unda bizada biza ko'rgandek parallelogram hosil bo'lishi kerak demak biza nima deyapmiz biz aytyapmizki agar faqat bitta tomoniga yopishgan burchaklar yig'indisi bir yuz sakson va unga qo'shni bo'lgan tomonlarga yopishgan burchaklar yig'indisi bir yuz sakson bo'lmaydigan bo'lsa unda bizada trapetsiya berilgan bo'ladi tushunarlika demak agar yon tomonlari agar teng bo'ladigan bo'lsa unda bizada teng yonli trapetsiya berilgan bo'ladi hamda bir narsani yana aytib o'tishimiz kerak demak teng yonli trapetsiyaning asosiga yopishgan burchaklari har doim teng bo'ladi xuddi teng yonli uchburchakdek bilamiz teng yonli uchburchak berilgan bo'lsa demak uni asosiga yopishgan burchaklar o'zaro teng bo'ladi xuddi shunaqa teng yonli trapetsiya berilgan hamda asosiga yopishgan burchaklar bir biriga teng tushunarli agar ular teng bo'lmaydigan bo'lsa unda bizada oddiy trapetsiya berilgan bo'ladi bundan tashqari biza to'g'ri burchakli trapetsiyani ko'rgandik agar mana bitta hozir burchak to'qson gradus bo'ladigan bo'lsa demak uni ikkinchi burchagi ham bor to'qson gradusga teng bo'lgan to'g'rimi demak mana biza to'g'ri burchakli trapetsiya berilgan hamda mana shu to'g'ri burchakli trapetsiyamizning yon tomoni ya'ni to'qson gradusga teng bo'lgan yon tomoni uning balandligi bo'lib ham hisoblanadi tushunarliki demak mana bu a kesmamiz ushbu to'g'ri burchakli trapetsiyamizning balandligi bo'lib ham hisoblanadi mana endi hozir mavzuga doir bo'lgan mashqlarni ishlaymiz birinchisi quyidagicha to'g'ri burchakli trapetsiya yon tomonlarining nisbati bir bo'lingan ikki kabi trapetsiyaning eng katta burchagini toping hozir birinchi bo'lib trapetsiyani chizamiz demak yon tomonlarining nisbati bir bo'lingan ikki kabi to'g'rimi demak ko'rinib turibdiki mana bitta tomonimizni agar biza x deb oladigan bo'lsak ikkinchi tomonimizni ikkinchi yon tomonimizni ikki x deb olsak bo'ladi to'g'rimi o'shanda ularni nisbati bir bo'lingan ikki bo'ladi ma? ya'ni masalan a b tomonni s d tomonga bo'ladigan bo'lsak ya'ni ixsni ikki ga bo'ladigan bo'lsak bizada bir taqsim ikki hosil bo'ladi to'g'rimi bir bo'lingan ikki hosil bo'ladi mana mana shu trapetsiyani hozir eng katta burchagini topishimiz kerak ekan bizada hozir ikkita burchaklar ma'lum to'g'rimi bu to'qson gradus hamda bu ham to'qson gradusdan ekan bundan tashqari bizada mana ma bu d burchagimiz bor hamda mana bu s burchagimiz bor hozir mana mana shu burchaklarni topishimiz kerak nima qilsak bo'ladi agar masalan hozir biza s burchagidan balandlik o'tkazadigan bo'lsak bizada to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ladi to'g'rimi mana mana bu agar sdan hozir biza demak qarama qarshi tarafiga agar biza balandlik o'tkazadigan bo'lsak bizada to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ladi hozir mana buni biza ye harf bilan belgilasak bo'ladi demak s e d to'g'ri burchaklik uchburchakga qaraydigan bo'lsak bitta kat balandligi ya'ni mana bu s ye kesmasini balandligi x ga teng bo'ladi to'g'rimi chunki biz aytdik to'g'ri burchakli uchburchakning to'g'ri burchakka yopishgan tomoni uning balandligi ham bo'lib hisoblanadi demak ab kesmasi s ye kesmasiga teng ekan demak mana bu to'g'ri burchakli uchburchakka qaraydigan bo'lsak ko'rishimiz mumkin demak bitta katetning gipotenuzaga nisbati bir taqsim ikkiga teng to'g'rimi agar to'g'ri burchakli uchburchakning burchaklaridan bittasi o'ttiz gradus bo'ladigan bo'lsa unda mana ma shu burchakni ro'parasidagi katet gipotenuzadan ikki barobar kichkina degan bizda teorema bor edi to'g'rimi ko'rib turganimizdek mana mana bu agar o'ttiz gradusli burchakni olib qaraydigan bo'lsak mana mana shu burchakni ro'parasidagi mz gipotenuzadan ikki barabar kichikn gipotenuzamiz 2x ga teng katsetimiz x ga teng demak mana bu d burchagimiz 30 gradusga teng ekan ana endi C burchagini ham topsak bo'ladi Biz bilamiz to'rtburchakning ichki burchaklari yig'indisi 360 gradusga teng bundan tashqari mana bu ikkita taraflar parallel to'g'rimi BC s tarafi a tomoniga parallel uni uchinchi to'rt chiziq bilan kesadigan bo'lsak bizda ikkita ichki bir tomonli burchaklar hosil bo'ldi va ularning yig'indisi 180 gradusga teng bo'lishi kerak to'g'rimi ya'ni burchak C ga burchak d ni qo'shadigan bo'lsak bizda 180 gradus hosil bo'lishi kerak burchak d ni topdik 30 gradusga teng ekan demak simiz o'sha nechiga teng bo'ladi burchak simiz bir 150 gradusga teng bo'ladi tushunarli a keyingisiga qaraymiz endi trapetsiyaning asoslari 12 va 20 ga teng yon tomonlari esa 4 va 11 sm ga teng kichik asosining uchidan kichik tomoniga parallel to'g'ri chiziq o'tkazilgan. shu parallel to'g'ri chiziq ajratgan uchburchakning perimetrini toping birinchi navbatda hozir trapetsiyani chizamiz mana biza trapetsiya berilgan ekan asoslari o'n ikki va yigirmaga teng ya'ni kichik asosimiz o'n ikkiga teng hamda katta asosimiz yigirma santimetrga teng yon tomonlari esa to'rt va o'n birga kichik yon tomonimiz to'rt va katta yon tomonimiz o'n bir taxminan quyidagi ko'rinishga ega ekan kichik asosning uchidan kichik tomonga parallel to'g'ri chiziq o'tkazishimiz kerak demak mana mana bu kichik asosga qaraymiz va uni uchidan mana mana bu s nuqtadan biza kichik tomonga parallel to'g'ri chiziq o'tkazishimiz kerak taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi agar mana bu nuqtani biza y deb oladigan bo'lsak demak bizada a b kesmamiz ye s kesmamizga parallel ekan mana mana shu parallel to'g'ri chiziq ajratgan uchburchakning perimetrini topishimiz kerak demak uchburchagimiz quyidagicha ye s d to'g'rimi demak ye s d uchburchagini perimetrini topishimiz uchun biz uchala tomonni qo'shishimiz kerak bitta tomoni ma'lum 11 ga ma? teng to'g'rimi ana endi biz hozir ye s tomonini topishimiz kerak agar yaxshi qaraydigan bo'lsak bizda mana mana bu yerda a b s e parallelogram hosil bo'ldi to'g'rimi chunki hamma qarama qarshi tomonlar o'zaro parallel b a ga parallel hamda a b y s ga parallel biza parallelogram xossalaridan bilamiz qarama qarshi tomonlar parallel hamda ular bir biriga teng to'g'rimi demak a yni uzunligi o'n hamda y s a b tomoniga teng ya'ni u to'rtga teng mana ikkinchi tomonni ham topdik to'rtga teng ekan ana endi hozir uchinchi tomonda ye d kesmani topishimiz kerak y d kesma nechchiga teng agar mana bu a d kesmadan hozir biza a y kesmani ayirib tashlaydigan bo'lsak bizada ye d kesma hosil bo'ladi to'g'rimi demak yigirmadan o'n ikkini ayrib tashlaydigan bo'lsak bizada sakkiz qoladi demak bizaa nechi hosil bo'ldi o'shanda perimetr o'shanda nechiga teng bo'ladi yigirma uchga teng bo'ladi demak mana mana bu y s d uchburchagim perimetri yigirma uchga teng ekan vanihoyat oxirgi misolimiz trapetsiyada uchta to'g'ri burchak uchta o'tkir burchak uchta burchak yig'indisi bir yuz sakson gradus bo'la oladimi mana hozir bitta bitta ko'rib chiqamiz hozir trapetsiya chizamiz trapetsiya o'zi to'rtburchak to'g'rimi kelinglar hozir to'g'ri burchakli trapetsiya chizamiz u taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'ladigan bo'lsin mana bizada ko'rib turibmiz to'qson gradusli burchak bor bitta undan tashqari yana bitta bor to'g'ri mana mana shu tomonga yopishgan yana bitta to'qson gradusli burchak bor agar uchta bo'ladigan bo'lsa kelinglar agar mana bu yerda hozir yana bitta to'qson gradusli burchak oladigan bo'lsak unda biza nima hosil bo'lgan bo'ladi unda bizada to'g'ri burchak hosil bo'lgan bo'ladi to'g'rimi ya'ni uchala burchak emas balki to'rtta burchagi 90 gradusli hozir has, burchak hosil bo'lgan bo'ladi tor demak buni biz to'g'ri to'g'ri burchak deymiz demak uchta tomoni to'g'ri bo'lgan trapetsiya mavjud emas ana endi uchta o'tkir burchakli trapetsiya mavjudmi mana hozir buni ham ko'ramiz demak trapetsiyamiz agar taxminan quyida ko'rinishga ega bo'ladigan bo'lsa bizda mana ko'rib turibmiz burchaklar bor to'g'ri mana mana bu burchagimiz o'tkir bundan tashqari ushbu burchagimiz o'tkir lekin ko'rib turganimizdek qolgan ikkita burchagimiz o'tmas bo'lib turibdi to'g'rimi agar to'g'ri burchakli trapetsiyaga qaraydigan bo'lsak unda ikkita burchaklarimiz to'g'ri hisoblanadi hamda bitta burchagimiz o'tmas va bitta burchagimiz o'tkir bo'ladi demak uchta o'tkir burchakka ega bo'lgan trapetsiyamiz mavjud emas isbotlash uchun mana mana bu ikkita yon tomonlardan foydalansak bo'ladi bizlar bilamiz yon tomonlarga yopishgan burchaklar yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng ya'ni agar masalan mana bu to'qsondan kichkina bo'ladigan bo'lsa ya'ni o'tkir bo'ladigan bo'lsa unda ikkinchi burchagimiz o'tmas bo'lishi kerak bu masalan bu oltmish bo'ladigan bo'lsa bu bir yuz yigirma bo'lishi kerak bitta o'tkir bo'lsa ikkinchisi o'tmas bo'lishi kerak xuddi shunaqa ikkinchi yon tomoniga qaraydigan bo'lsak bitta burchagimiz agar o'tkir bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi o'tmas bo'lishi kerak demak bizada trapetsiyamizda ikkita o'tkir ikkita o'tmas hosil bo'lishi mumkin yoki ikkita to'g'ri hamda bitta o'tkir bitta o'tmas burchaklar hosil bo'lishi mumkin vanihoyat oxirgisi uchta burchak yig'indisi bir yuz sakson gradus bo'la oladimi bo'la olmaydi to'g'rimi nimaga chunki trapetsiya bu burchak to'r to'rtburchagimizani hamma ichki burchaklar yig'indisi nechiga teng uch yuz oltmish gradusga teng to'g'rimi demak agar uchchala burchaklar yig'indisi bir yuz sakson bo'ladigan bo'lsa unda to'rtinchi burchagimiz ham bir yuz sakson bo'lishi kerak lekin to'rtburchagimizda bir yuz sakson graduslik burchak bo'lmaydiku to'g'rimi bir yuz sakondan kichkina bo'lishi kerak har bita burchaklarimiz bir yuz saksondan kichkina bo'lishi kerak o'shanda bizda burchak hosil bo'ladi demak trapetsiyada uchta burchaklar yig'indisi bir yuz sakson gradus bo'la olmaydi tushunarliga demak darsimiz nihoyasiga yetdi e'tiboringlar uchun rahmat endi keyingi dars ko'rishguncha xayr